Assalomu alaykum, Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2025 yil 3 dekabr, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. To'rt bosh buzoqchalarimiz bor, shular sotiladi. Shularni qisqacha video обзор qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, albatta layk tugmasini bosishni unutmanglar, xudo xohlasa. Mana ikki bosh o'rtasidagi urg'ochi g'unajon. Mana bu chetdagi buqa, bu chetdagi gibrid buqa. Yeb ichishlari zo'r. Bularni oy kuniga keladigan bo'lsa, eng kichigi 2 oylik, mana shu kichkinasi 2 oylik. Mana o'rtadagi g'unajin 3,5 oylik. Mana bu buqacha 3,5 oylik, qora ola buqacha 74. Mana bu gibridi 3 oylik. Uchtasini sutdan chiqarsa bo'ladi-yu, bittasiga lekin sut berish kerak. Bizada hozir ikki mahal sut ichyapti. Kepak beda oldidan arimaydi. Ma'lumotlari, xudo xohlasa, ko'ngildagidek bo'ldi deb o'ylayman. Orqa taraflardan ham ko'rsatib o'tamiz. Narx navosi, sifati ma'qul kelsa, qiziqqan ishqiboz odamiga sotiladi, xudo xohlasa. Mana to'rt bosh, akalar, xudo xohlasa, orqa oldilari ham butun narsalar. Mana buqani qarang. Jonivor, mana iliklari ham baquvvat. Mana bu g'unajinimiz. Katta g'unajinimiz. Mana jonivorning ostlari. Mana kichkina bo'lsa ham, mana osti. Endi bu buqa bu. Ha, jonivorlar. Iliklari ham baquvvat, mana hammasiniki, xudo xohlasa. Qani, sani ko'rsata qolaylik, 3408, kichkina g'unajinchamiz. Har bittasini yana alohida alohida videolari bor. Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, tashlab beraveramiz, xudo xohlasa. Erinish yo'q. 3408 g'unajini. Mana jonivor. Mana bel qismlari, orqa taraflari hozir. Mana baqbaqalari ham bor. Mana normal. Ha, jonivor. Mana 3408 g'unajini. Xo'p, mana bularni qarang, yeyishini bularni. Hay, jonivorlar. Xo'p, mana ikkinchi g'unajinimiz. 33 73 ekan bu. Mana 33 73, mana orqa taraflari ham zo'r. Iliklari ham baquvvat. Hey, ana. Mana molni qarang. Katta bo'lib ketadigan sortidan, xudo xohlasa. Mehnat qilganniki bo'lsin. Mana kiprigi oq, tumshug'i mana oq, iliklari baquvvat. Ha, jonivor, mana. Mana. Xo'p. Mana gibrid buqamiz. Reklamani ichida reklama. 3195 quloq raqami. Oq kipri. Mana tumshug'ida qorasi bor ekan. Shoxi ham bor ekan. E, bu buqa ekan kamiga, mana yana. Ha, jonivor. Mana ilik qismlari, rangi tiniq qora. Simental bilan gibrid bo'lib tug'ilgan. Mana jonivor, xudo xohlasa, bu 3 oyligimiz. Mana orqa taraflari. Ikki sani ham galing keldi. 31 74 buqachamiz. Shoxi bor, tumshug'i mana, iligi mana, badallari zo'r, polvon narsa. Ayg'idan boqaman degan akalarimga. Zo'riga, ixlosmantiga, ishqiboziga mana to'rttalasi, ana jonivor. Xo'p, to'rttalasini narxini, xudo xohlasa, bir joyda 70 million deyapmiz, kami bor, kelishamiz. Ikkala g'unajin 35 million, ikkala buqacha 35 million. Tabizga qarab ovuring, aka, xudo xohlasa. Bir joyga ham sotiladi, donaga ham sotiladi, kelishamiz. Narx navosi, sifati to'g'ri kelsa oling, to'g'ri kelmasa bexijolat. Aloqaga chiqing, albatta savdolashib ishni bitiramiz. Imkon qadar chiroyli qilib. Mana jonivor. Xudo xohlasa, akalarim, mana shu g'unajinlar kelajakda mana shunaqa g'unajinlar bo'lib ketar. Mana чистокровный австрийский, fermadan olib, xonadonda boqilgan, hozirgi kunda 4 oylik bo'g'oz, ham qo'ng'iridan, ham limon цвет dan. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana katta bo'lsa nima bo'ladi degan akalarimga ko'rsatib o'tdim. Yana ana ortiqcha gap so'z, negativ, hammasi joy joyida. Mana jonivorlar. Yeb ichishini ko'ryapsiz. Yemasa, ichmasa, molni badani bunaqa bo'lmaydi. Astoydil boqaman degan odam, xudo xohlasa, bir yil mehnat qiladi, yaxshi narsalar bo'ladi. Mana akalar, xudo xohlasa. Mana. Hammaga rahmat, ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan bo'ldi reportajimiz. 99 lik kodi bilan 825 99 99. Shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor. Onlayn savdolarimiz bor. Mana mollar badallari. Mana. Qanaqa molga solishtirsangiz ham, mana shunaqa порода ga solishtiring, aka. Ana jaydariga yo bu yoqga emas, mana shunaqa порода molga solishtiring, bemalol raqobatlashaveradi, xudo xohlasa. Narx navosi ham, sifati ham. Hammaga rahmat, ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Layklarni bosib qo'yaverasizlar.